Naim aka, o'zbek adabiyoti juda ham katta, uning ijodkorlari, uning yaratuvchilari, ularga xizmat qilganlar ham behisob. Lek shu jumladan unga olimlarimiz uni yoritishda ham baholi qudrat xizmat qilyapti, jumladan siz ham. Mana Oybek domla, Mir Temir domla, Tirat, Cho'lpon, G'ofur G'ulom, Uyg'un, Usmon Nosir, ular haqida juda ko'p maqolalar yozgansiz, juda ko'p izlanishlar qilgansiz. Jumladan Shuhrat domla haqida ham. Bugungi suhbatimiz Shuhrat domla haqida bo'ladi. Marhamat, so'z sizga. Shuhrat domlani o'ylaganimda 50-chi yillarning boshlari o'sha paytda men va mening tengdoshlarim Toshkent davlat universiteti filologiya fakultetining studentlari sifatida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida qanday voqealar, adabiy kechalar, bahs va munozaralar bo'layotgan bo'lsa, shunga qatnashib turardim. Biz o'sha paytda Oybek singari, G'afur G'ulom singari 20-chi asrning bizga zamondosh bo'lgan buyuk simolarni ko'rar va ularning etagida unib borayotgan Shuhrat singari, Turobdulla singari, Hamid G'ulom singari va boshqa o'nlab yozuvchilarning hammasini yozayotgan asarlarini, yozuvchilar uyushmasi minbaridan aytayotgan so'zlarini diqqat bilan, jon qulog'i bilan tinglar edik. Shundan beri men Shuhrat singari yozuvchi ijodini tinmay kuzatib, ularning nafaqat yozuvchi sifatida, balki inson sifatida ham har safar kashf etishga harakat qilib kelganman va Shuhrat domla mana shu men sevgan va men bilgan yozuvchilarning orasida alohida ajralib turadi. Shuhrat domlani o'ylaganimda chindan ham o'sha 50-chi yillarning boshlari keladi. Bu paytda Shuhrat domla nihoyatda yosh, nihoyatda chiroyli, yosh bo'lishiga qaramasdan sochlariga oq oralagan va u deyarli har bir she'rda sochlaridagi oqni mazh etgan, tasvirlagan, ta'riflagan bo'lardi. Men Shuhrat domlaning sochlaridagi oqning sabablarini bilib ulgurgancha yo'q edim. Keyinchalik Shuhrat domlaning ijodiga, hayotiga nazar tashlaganim sari bu oqargan sochlarning tagida qanday voqealar yotganligining guvohi bo'ldim. Gap shundan iboratki, 1935 yilda Shuhratning birinchi she'ri matbuot yuzini ko'rganida va 40-chi yillarga yaqin uning birinchi dostoni kitob bo'lib chiqqanida uni xalq yozuvchilar uyushmasiga boya aytganimdek a'zo bo'lib kirib ulgurmagan Shuhratni ham uyushmaning bo'sag'asidan haydalishiga sababchi bo'ldi. Shuhrat domla o'zining bir tajmai holida bu haqda yozib bunday degan edi. O'sha 1937 yilgi mash'um qatag'onlik shamoli yosh Shuhratni ham chetlab o'tmadi. Unga otangiz savdogarlik qilgan ekan, o'zingiz kasbdan chiqmagan ekansiz, xotiningiz eskicha, bolangiz esa beshikda, turish turmushingiz eskicha, bu narsa she'rlaringizda ham aks etib turibdi degan. 1940 yilning kuzlarida esa 2. jahon urushi hali O'zbekistonga yetib kelmasdan u armiya safiga olindi va u armiyada bo'lar ekan 2. jahon urushlari boshlanib, shundan keyin u urushdan katta nogiron bo'lib qaytib keldi. Xasta bo'lib qaytib kelgan Shuhrat faqat qordiq chiqarish kerak edi. Dam olishi kerak edi. O'zining xayoliga o'zbek yozuvchilik asarlarini varaqlash lozimligini sezgan Shuhrat ularning asarlarini tinmay o'qib, nafaqat o'zbek adabiyoti, rus va jahon adabiyotining mumtoz namunalarini o'qidi. Shuhrat avvalambor shoir, u o'nlab she'riy to'plamlarini e'lon qilgan. Bu to'plamlar O'zbekistondagi barcha kitobxonlarning uylarini bezab turganligi ma'lum shubham yo'q. Shuhrat domlaning nihoyatda bir go'zal balladalari bor. O'sha balladasida bir misralar yodimda bor. Shunda rassom qoyil qalar tabiatning azmiga, chigirtkalar sibizg'asi, kapalaklar bazmiga degan shunaqangi bir chiroyli misralari bor edi-da. Birta o'qishdayoq o'shani men yodimda saqlab qolgandim. O'sha balladalari umuman she'riyati haqidagi gaplarimizni davom ettirib, keyin o'sha romanlariga o'tsak. Endi Shuhrat domlaning bu she'rlari to'g'risida men gapirar ekanman. Albatta, birinchi navbatda bu she'rlarning musiqiy ohanglarga boyligi har bir kitobxonning, har bir she'rxonning diliga o'tirishi mumkin bo'lgan boy imkoniyatlarga egaligini ta'kidlagim keladi. O'sha 50-chi yillarning boshlarida ham, 60-chi yillarda ham Shuhrat domla nihoyatda ko'p ijod etdi. Bu she'rlarning juda ko'pchiligi o'sha paytda kitobxonlar tomonidan samimiy kutib olindi. Samimiy kutib olinganligining sababi bu she'rlarning badiiy soddalik, unda olg'a surilgan fikrlar, shoirning boy tuyg'ularining har bir kishiga, yoshlariga ham, kattalarga ham yaqinligi va bu tuyg'ularning nihoyatda samimiy bo'yoqlar bilan tasvirlanganligi edi. Katta cho'qqilardan biri bo'lgan Maqsud Shayxzoda tomonidan ham katta tahsinlar bilan, katta qiziqish bilan, katta e'tiroflar bilan kutib olganligining guvohi bo'lganman. Naim aka, mana shu bizning shoirlarimizni juda ko'p she'rlari bor. Biz ba'zan hofizlarga aytamizki, sizlar shu she'riyatni o'qimaysizlar, juda ham yaxshi she'rlarimiz qo'shiq bo'lmasdan qolib ketyapti degan gaplar aytamizda. Mana shu Shuhrat domlaning o'sha she'riyatiga e'tibor qilar ekanmiz, uning she'rlari yuqorida aytganingizdek nihoyat ohangdor ekan.
Ohangga tez tushadi va ohangga o'sha falsafasi ham singdirilgandi. Juda ham chiroyli qilib singdirilgan. Masalan, bil o'sha menman degan mashhur qo'shiqlari bor, she'rlari ham bor. O'sha she'rini Faxriddin Umarov ham ijro etgan, Jo'rabek Nabiyev ham ijro etgan, Telma Hasanov bilan Tolibjon Mullajonovlar ham ijro etgan. Demak, bu o'sha shoirning, o'sha Shuhrat domlaning she'riyatining nihoyatda o'sha xalqchilligi deb tushunaman men. Albatta, mashhur qo'shiqlar to'g'risida o'ylarkan man bir narsa xayolimdan o'tadi. Ko'pincha shoirlar agar turib to'lani e'tibordan soqit qilganimizda qo'shiq bo'lish uchun o'z she'rlarini yozishmagan. Lekin shu jumladan Shuhrat ham o'zining she'rlarini qaysidir bir kompozitorga berish uchun qo'shiq sifatida ijro etilishi uchun yozgan emas. Lekin shunday she'rlar bo'ladiki, ularni o'qigan kitobxonni o'zi kuylab yuboradi. Mana shunday she'rxon, she'rini qayta qadriga yetadigan hofizlarni, bastakorlarni bilaman. Faxriddin Umarov degan bizning ajoyib qush ovoz xonandamiz bor. Mana shu odamni bir qancha qo'shiqlari bu bastakorlar tomonidan yozib o'qishga berilgan qo'shiqlar emas, balki o'zi turli shoirlarning kitoblarini o'qishi natijasida ko'ngliga kirgan, o'zining yurak torlarini va chertib o'tgan she'rlarini qo'shiq bo'lib shu kunda ham parvoz etib yuribdi. Naim aka, to'g'ri aytdingiz, Faxriddin Umarov juda ko'p shoirlarimizga murojaat qilganda, nazarimda hofizlarimiz ichida eng savodxoni va eng go'zalligi she'riyatni yaxshi tushunadigan hofiz deb bilaman. Endi Shuhrat domlaning yana bir chiroyli qo'shiqlari borki, tinch omon bo'lsin degan qo'shig'i bor. Shuni Rahimjon Ismoilov degan xonandamiz, u kishi ham ancha yoshda, shuni hozir eshitsak-da, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Go'dakdan sordilar murodingni ayt bu olamliq to'la qo'g'irchoq bo'lsa yigitdan so'rdilar murodingni ayt yonimda bir go'zal kelinchak bo'lsa kelindan sordilar murodingni qoshimda nur to'la belanchak bo'lsa dan so'rdilar murodingni o'g'il qizlarim orqamda qolsin otadan so'rdilar murodingni el-yurt hamisha tinch omon bo'lsin aşkdan sordular niyetingni ay dünyada hiç kaçar bulmasa hicran
ömür bakışı körmesin cihan. Fahrinaka, siz o'zbek san'atida salkam yarim asrdan beri xizmat qilib kelayotgan katta san'atkorsiz. Shu davr ichida Mir Temur, Po'lat Mo'min, Akmal Po'lat, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov jumladan Shuhrat Domla bilan ham hamkorlik qilgan ekansiz. Endi mana shu davr ichida nainki siz o'sha o'zbek san'atini rivojlantirishga, balki o'zingizning maktabingizni yaratgan san'atkorsiz. Bugungi suhbatimiz Shuhrat Domla haqida bo'ladi. U kishi bilan qilgan hamkorliklaringiz haqida xotiralaringizni gapirib bersangiz. Rahmat Baratjon. Avvalam tinglovchilarga assalomu alaykum. Haqiqatan ham yarim asrdan ko'proq davr orasida men xalq bilan o'z ovozim, sozim, o'zimdagi san'atimni baham ko'rib kelyapman. Albatta, xonandani xazinasi u shoirlar bo'ladi. Klassik shoirlardan ham va ularning ketidan izdosh bo'lib o'rayotgan shoirlarimizni ham qalamkashligi hammamizga ma'lum. O'shalardan yaxshi-yaxshi narsalarni olish biz xonandalarning vazifasi. Unga kuyib talab uni sizlarga yetkazish biz uchun baxt deb bilaman. Mana hozir siz tilga olgan kishilarni hammasi bilan ko'p vaqt suhbatda bo'lganman. Ayniqsa Shuhrat aka, Yong'in Mirzo, Po'lat Mo'min, ular bilan ancha hamkorlikda birga ishlaganmiz. Shu qatorda mana o'zingiz bilaman, Baratjon, ancha narsalar birga qilganmiz. Shuhrat aka bir ajoyib xarakterlari bor edi. U kishini yozgan g'azallari, u kishida ikki tomonlama ham shoir ham yozuvchi sifatida katta mashhur odam edi. Katta adibda edi. Katta, juda katta adib edilar. Goho-goho shu so'zlar orasida o'zlarini boshdan o'tgan, kechirgan holatlarini ham gapirardilar. Shularni eshitib o'tirib, she'rlarni o'qiganimdan keyin xuddi o'sha holatlar xayolimga kelardi. O'ylardimki, Shuhrat aka ajab emaski, hamma narsani o'zlarini boshdan o'tgan kechirmalardan olganmikan. Yana uni ustiga o'z ko'zimdan ko'rgan holatlardan olganmikanlar derdim. Yana Shuhrat akamni bir tomonini men Boburga taqqoslardim. Yodingizda bo'lsa, Bobur klassiklar orasida ruboiyining eng sultoni. Boburdek o'z ko'p va shirali va yaqimli ruboiy yozganlar kam. U kishi juda uzoqni o'ylab yozadigan qalamkash edilar. Mana sizga bitta bir ruboiylarning bittasini aytayman. Keyin shu qiziqishimga, bu kishiga ko'nglim yaqinlashishiga sababchi bo'lgan narsalardan biridir. Bu ko'chadan o'tgan ko'p odam bir kun navbat keladi senga. Kelguvchilar eslar seni ham o'tganlarni olsang esingga. Ya to'g'ri gapirgan ekanda. Mana hozir xuddi bashorat qilib aytganday eslab o'tiribmiz. Mana hozir eslayapmiz. Chunki u kishi o'tganlarini ko'p eslaganlar. Ha, shuning uchun ham bu kishini mana biz eslayapmiz. Qarang, bashoratni kelib chiqishini. Hatto o'sha Abdulla Qahorni ham Moskvadan shu yerga olib kelgan kasal paytida. Mana ko'rdingizmi? Mana bu masala, bu mehrni, oqibatni nihoyatda teranligidan, kuchliligidan bilib bilaman. O'zi hayoti faxrdin ekan. Mana shu qilgan yaxshiligingiz yaxshilik bo'lib qaytar ekan, yomon ligingiz yomonlik. Al-qasosil minal haq deydi ko'shining ichida. Nimani eksiz shuni albatta o'rasiz. O'rasiz, to'g'ri. Yana Shuhrat akamni g'azallaridan birinchi bor men buni aytganman, seni sevdim degan bir g'azallarini. Yaqinda yodnomalarida ham shuni mana aytdim, ehtimol men buni mutlaq ayta olmasam ham ehtimol qilib aytamanki, Kennaya yanga sizga atab yozilgan shu narsa dedim. Kennayga qara. Mana endi undan keyin bir she'rlarini menga berdilar. Men shuni baxtim shulki senga kerakman. Buni bu o'ylang. Men rahmatli oilamiz tirik vaqtida farzandlarimiz bilan konsertda haligi billa borib kelayotganda uyga kelish vaqtida bir nimani aytardim. O'g'lim, sen bilan biz maxlimizki, eshigini qo'ng'irog'ini chalganimizda eshigini ochadigan kishi bor. Shuni o'zi katta baxtimiz. O'sha odam bizga juda kerak. Biz ham unga kerakmiz dedim. Bu g'azalni o'qiganimda aynan shu fikrim ifodalanganday bo'ldi. Baxtim shulki senga kerakman. Qarang, hayotning o'zidan olingan. Fidoying man kuygan yurakman. Ishq saroyin solgudek bo'lsang, ustunlikka loyiq derakman. Buni juda ham qopiz shuni tushunib aytsa, menimcha uni chidab turishni o'zi qiyin. Teran fikrlida. Teran fikrlik. Mana shuning uchun shu she'rlarga musiqa bastalash vaqtida o'sha g'azalni nihoyatda ma'nosiga qarab yig'lab degan joyda yig'lab, yonadigan joyda yonib aytishga harakat qilganman. Qanchalik yaxshi chiqqanligin uni xalqni o'ziga avola. Ana shunga shunaqa kuy bastalashga harakat qilganman. Shuhrat akamda bir ajoyib yaxshi bir
xislat bor ediki, uylarida o'tirib, ashul aytganimda Boburdanmi, Navoiydanmi, Huzuridanmi, klassiklardan yoki nimasam hozirgi shoirlardanmi, qaysi g'azalni esalar, bay bay bay, nihoyatda yaxshi. Kuyini ham juda yaxshi, shunga yaxshilab terib aytibsiz deb xursand bo'lardilar. Endi u odamdagi saxiylik, u odamdagi odamgarchilik. Bir marta bir mening yubilegan bo'ladigan bo'lib qoldi. Shunga kela olmay qoldilarda, bir qarindoshim ketgan ekanlar, men uzoq ketgan ekanlar, telegramma kelib qolib, telegrammada meni tabriklab, yana shetni tegida sizni shuhratingiz deb qo'yibdilar. Salom bilan sizni shuhratingiz. Shunchalar menga nisbatan mehrlari baland edi. Yonmaz açıkı alanda
bağrım yalnız açık alemge. Könlüm toktur cillana bulmasa. Namım kalar yazgın kalemge. Baktım şülkisin var ağlamda. Baktım şülkisin de kerekme. Fidayımın sevgen yürekme. Faxriddinga men sizga havas qilaman desam ham bo'ladi. Chunki juda ko'p hofizlarimiz shu g'azalni yaxshi tushunmaydida. She'r, g'azalni, o'sha aytadigan qo'shiqlarni ba'zan tushunmasdan, ayniqsa yoshlarimiz. Siz o'sha Boburdan aytasizmi, Navoiydan aytasizmi, hofizdan aytasizmi? Siz o'shani o'sha eshituvchiga o'qib berasiz-da. Keyin ular o'qib oladi. Ana shunda gap katta ekanda, masalan, mana Shuhrat domlaning mana shu she'rlarini o'qiganingizda o'sha qo'shiqda eshitganchalik maza qilmaysiz o'qiganingizda. Lekin qo'shiqda eshituvchi juda ham maza qilib tinglaydi. Mana shu nechta qo'shig'ini aytgan bo'lsangiz, men shunday tasavvur qilaman. Siz shu siringizni aytib bersangiz, masalan, shu yerda qanday sir bor? Bu yoshlarimizga bir ibrat bo'lsin. Bu siz uchun sir emas, shularga hammasiga kuy o'zim bastalayman. O'zim bastalaganimdan keyin shunga nihoyatda qayta-qayta o'qiyman. Mukammal ma'nosini tushunishga harakat qilaman. Endi ana shu g'azalni jonlantirsangiz musiqamini ham, yana o'shanga go'zal kiyim kiydirsangiz, hammani ko'z oldida qanaqaligi darov ravshan bo'ladi. To'g'ri, darhol tushunadi. Ana shu mandagi bo'lgan sir shu. Uni bilar bilmas shunga kuy basalamayman. Mana endi o'zingdan o'zgani qilmasman havas degan g'azallarini men olganimdan keyin nihoyatda bir boshqa holatga kirdim. Shu yerda bir fikr kelib qoldi-da. Shu bizning olimlarimiz juda ko'p halgi ijodkorlarimizni hali to'la xalqimizga hali sharhlab bergani yo'q-da. Yo'q. To'g'rimi? Yo'q. Mana Mir Temur turibdi. Shuhrat turibdi. Xazinada ular. Asqad Muxtad turibdi. Oybekni salpal o'rganishdi. Men shunday tushunaman. Mana shu ashula o'sha ijodkorlarimizning bir qirrasini ochishga yordam beradi. Bir qirrasi u. Mingdan birimi, milliondan birimi? Men shunday tushunaman. Endi har qalay kichkina bo'lsa ham bor yaxshi. Men albatta shu ishlarni qilayotganlardan juda xursand bo'laman. Shuni o'zi ham u kishidan qolgan avlod uchun, u kishiga mehr qo'ygan muxlislari uchun, bizga o'xshagan u kishidan ko'p narsa olib o'z xazinasini, reportlarini boyitgan ashullariga bir ajoyib qusm qo'shib ketgan odamni eslashi o'zi kattadan bir baxt deb bilaman. Ana shu o'zingdan o'zgani qilmasman havasini bir o'zingiz ham ko'p eshitgansiz, eshitganingizni bir quloq solsangiz, shundayki endi ohi o'z joyida tursin, quyosh ham o'z joyida tursin, sen baribir inson bo'lib qol. Yaxshi. Hozir shu qo'shiqni eshitaylik. Juda bajonidir. Men o'zim juda ham yaxshi ko'raman. Bir maza qilib eshitaylik. Marhamat. Bulut kadar
Fakhriddin aka, şu hozirgi suhbatimizning bahonasi bilan yoshlarimizga, hozirgi san'atkorlarimizga, umuman o'sha qo'shiq yozuvchi yosh shoirlarimizga aytadigan gapingiz yo'qmi? Marotjon, aytadigan gapimiz juda ko'p, tilagimiz ham juda ko'p. Avvalam ularga ijodlariga ijod tilayman. Umrlariga umr, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Vatanimiz tinch bo'lsin, omon bo'lsin. Lekin har bir kishi o'z o'rnida turgani ma'qul. O'ziga loyiq ishni qilgani ma'qul. Shu gapingiz juda to'g'ri-da. O'sha qisman kishilar o'zini yozuvchi, shoir, yoki masalan bastakor, yoki ijrochi deb aytishadi, lekin o'shalar o'sha o'z o'rnida emasligidan bexabar. Endi shu yerda yana bir gap, siz juda ko'p g'azallarga kuy bastalaganman dedingiz. Ana. Lekin juda ko'piga siz o'sha mualliflik da'vo qilmagansiz. Yo'q, yo'q. Hozirgi kunda ayrim yosh bastakor deymizmi, havaskor deymizmi, chala-chulpa kuylar bastalaydi, imzosini qo'yib, o'zi she'r ham yozib, iloji bo'lsa o'zi ijro etib, yana boshqa ishlar qilishga harakat qilishadi. Endi u yomon xislat emas, agarda bordi o'sha xalqni yuragidan joy olsa, uddalay olsa. Boya aytganimdek, o'z o'rnida turib uddalay olsa. Mana jamoling Boburdan, ul qora qoshdan, yoki Navoiydan sabo yetsang, onam derman, mana 40 yillar davomida xalqimizni qalbida kelyapti. Naylar ham shularga kuyib bastalaganman. Ammo bir narsani unutmasligimiz kerak. Siz she'r yozgan vaqtingizda, men qo'shiq aytib kuyib bastalagan vaqtimda kimga deb kuyni bastalaymiz? Kimga deb yozamiz? Xalqqa debmi? Albatta. Shu xalq bo'lmasa, shuni xalq tinglamasa, kimga? Ali Abdulla Oripni bir sta so'zi bor, menga bitta ashula qilganman, yangi narsa. Birov tinglamasa qo'shiq na kerak. Agarda men qo'shiq yaratib, o'shanga kuyini o'zimniki deb da'vo qiladigan bo'lsam, xalqni boyligiga qo'shganim yaxshimi yoki men o'zimga o'zim shuni maniki? Manikiligini hamma biladi-ku. Endi yana ustiga o'zimni aytishim hojati nima? Kamtarlik ham kerak. Albatta, chunki xalqni san'atdagi boyligi ortgan sari biz obrigimiz ortadi. O'sha xazinaga bitta bir xazina bir xalik saytmoqchi, milliondan bitta bir qatra qo'shib qo'yamiz-da. To'g'ri. Shu xolos. Xalqimizni olib xalqimizga beramiz. Hech iloji yo'q. Boshqa yerdan ololmaymiz uni.
Agar da xalqdan olmasak, qatdan olamiz. Xalqqa bermasak, kimga beramiz? Hamon shuni xalqdan olarkanmizmi? Mayli, shu aytilayotgan kuyini 10%ini xalqdan olaylik, 90%ga mehnat qilsak, arxi o'sha xalqning narsasini boyitib boryapmiz, xolos. Shu xalqniki. Endi hali o'zi yozib, o'zi kuyib bastalab, o'zi aytadigan bizda Bobo Rahim Mirzayev shunday aytdilar. Endi u odamni yozgan narsasini men bir narsani sizga aytsam, siz yana qaramkasiz, bir qarab ko'ring. Bobo Rahim Mirzayevni yozgan bir nitta g'azalini Navoiyniki deb yozib kelish aytib kelganligi hamon sir emas. U kishi o'zlari Navoiy deb qo'yardilar. Navoiy nola chekib degan narsalar bor-da. Mana xalq bilur oshiqligimni, yor bilmaydir hanuz. Mana shu yerda ko'rdi, ey Navoiy, ali na qilsang oxirlarda shuni Navoiyniki emas. Navoiy bu kishining g'azallari. Ana qarang, bu kishi o'sha Navoiy darajasidagi yetkizgan bir g'azal yozib, xalqqa yetkizganlar. Mana bir qarab ko'ring shuni. Mana shuni o'zlarim ham bilib ishlaganman, bir hanuz degan. Buni bir joy xadining zarzob mana. Bir qarab ko'ring-a, Navoiyniki emas bu narsa. Mana ani Yusuf Xariyomniki ham yalli degan narsasidan etdi ham, xasta Navoiyni cho'kib qonuniga Navoiyniki emas u. O'zlarini o'zlarga muhammas. Buni biz qidirsak topaveramiz. Agarda o'shalar ham shunaqa Bobokamga o'xshab klassiklarga yaqin she'r yozib, o'zi bastara o'zi aytsa kim unga yo'q deydi. Bobokan o'zlari ijro etganmi shu? O'zlari aytganlar. O'zlari aytganmi? O'zlari aytganlar. Shoxil diroba kelurini ham o'zlari yozib o'zlari aytgan. Men birla shu kishim bilan divanlarda yurib buni qilganman. Qani endi shunga o'xshagan eplasa. Men shundoq bo'lsa biz otangga rahmat deymiz u. Endi Faxriddinaga biz o'sha Shuhrat domla haqida ketyapmiz. Yana bitta qo'shig'ini aytgan ekansiz. Burgut bo'lsam degan. O bu qo'shiq ajoyib. Sahnalarda ko'p aytamiz buni. Ha, biz radioda yozilmagan. Endi radioda endi sizga bir sir emas. Vaqtlar bo'lganki menga ko'p radioda qizil chiroq bo'lib qolgan. Hozir shuni xirg'o aytasan. Burgutim bo'lsam, seni arzingdek yuksaklarda uchirardim. Chaqma bo'lsam seni ko'zingdek kecha kunduz yonib turardim. Kecha kunduz yonib turardim. Irma bo'lsam seni bog'ingga shoshib toshib oqardim. Yulduz bo'lsam porlab kechangda faqat senga boqardim. Faqat senga boqardim. Rahmat, Faxriddinga rahmat. Muhammadali, men sizning o'sha 67-yilda chiqqan fazodagi hislar degan to'plamingizni o'qiganimda unga Shuhrat domla so'zboshi yozgan ekanlar. So'zboshi yozganda shunday degan ekanlar: "Daryo irmog'i bog' novnihali bilan tirik, adabiyat esa yoshlar bilan tirik" degan. O'sha Shuhrat domla sizga oq yo'l berganiga ham mana 30 yildan oshibdi-da. Shunday bo'ldi. 32 yil bo'pti. 32 yil bo'pti. Ana shu 32 yilda o'sha Shuhrat domla bashorat qilgan ekanmi? O'sha adabiyot o'sha yoshlari bilan tirik deb. Chunki siz bilan biz har qalay boya aytganimdek baholi qudrat shu adabiyotda o'zimizni qo'limizdan kelganicha harakat qilib turibmiz. Albatta. Endi bugun mana shu ustozlarni bir eslab, u kishi bilan bo'lgan muloqotlarni, albatta sizning ustozingiz Shuhrat aka, albatta shu bilganlaringizni, o'sha u kishi bilan bo'lgan muloqotlar haqida bir xotiralaringizni gapirib bersangiz. Rahmat. 10-sinfda maktabda o'qib yurgan vaqtlarimda men yozuvchilar uyushmasiga bir she'rimni yozib yuborganimda, shu she'rimga javob xati bordi. U paytda biz Bekobod tumanida, Juma bozor degan qishloqda Navoiy nomli maktab bor. Nisbatan obod joy, lekin qishloq. Shu yerda birdan yozuvchilar uyushmasining tamg'asi bilan xatni konvertiga mashinkada yozilgan, mening nomimga yozilgan bir xat borib qoldi. Katta gapda endi u. Maktab uchun. Albatta, maktab uchun nihoyatda katta gap. Avvalo konvertning o'zi, keyin qolaversa buni ishini ochib o'qib ko'rsak, bu xat shu mening she'rimga yozilgan javob ekan.
Şu şiirimge juda bir sinchkovlik bilan şiir tahlil qilinganda hatta eng muhimi tilaklar bildirilgan, maslahatlar berilgan, ammo lekin eng oxiridagi bir so'z juda ham ko'ngilga ma'qul edi va shu tufayli bu bizning hali ustoz va shogird munosabatlar boshlanib ketdi desam bo'ladi. Gap shundaki, xatning oxirida shunday so'zlar bor edi. Agar yo'lingiz Toshkentga tushsa, bizga albatta bir kiring. Albatta bu xat qo'lma-qo'l bo'lib ketdi. Bütün maktab o'quvchilari yu, albatta o'qituvchilarimiz nihoyatda xursand. Ayniqsa adabiyot o'qituvchimiz Abduvohid aka degan bir zot edilar, bizga adabiyotga mehr o'rgatgan. Bu kishi bu xatni olib qo'lma-qo'l, go'yoki bu xat menga emas, u kishiga kelgandek, xullas bir bayram bo'lib ketdi. Men 10 sinfni bitirib, buni ko'nglimga qattiq tugib qo'ydim. Albatta Toshkentga kelsam, men Shuhrat aka ham topaman deb o'yladim. Biroz tap tortmas bir film bor shekilli, shu keldim. Shu payt yozuvchilar uyushmasi, u payt eski 1 may ko'chasi bo'lardi, 20 uyda. Shunda kelsam, ikki odam ichkaridan chiqib ketishayotgan ekan. Men ularga yo salom berdim, yo bermadim. Ammo ishim shoshilinch edi, chunki meni Shuhrat aka kutyaptilar. Men bu uchrashim kerak. İçkari kirdim. İçkaride bir apa oturgan ekanlar, men soradım. Şu yer yazıcılar uyuşmasın mı? Ha şu yer. Sizge kim gerek? Menge Shuhrat gerek. Elbette biz akademiyamiyimiz, Shuhrat deyimiz. Hazır çıkıp ettiler ki dedi. İyi şunday mı dedim. Şunday taşkara çıksam bir iki kişi paske bu adı otamange karab ketiş yaptı. Yugurup barıp mende. Yugurup barıp tohtap siz Shuhrat bolasız mı deyip ben. Bu kişi menge karab. Ha ben Shuhrat man. Siz kim bolasız? Ha men Bekobod'dan geldim. Ben bana şu Muhammed Ali Ahmedov man. Xat yozgan edingiz uchrang deb men keldim. Shuni yonlarida Vahob Ro'zimatov ekanlar keyin bilsam. Keyin Shuhrat aka meni she'rlarimni ko'rib, bir yaxshi mehr bilan qarab, daftarim, katta daftarimni olib kelganman. Daftar varaqlab turib, ichidan she'rlarni ajratib olib, u she'rlarni matbuotga, boshqa jurnalga, Sharqiy jurnaliga tavsiya qilishdi. Endi bu bizlar uchun, endi ijodkor uchun bu jurnallarda chiqish, gazetalarda chiqish endi bunchalar baxt bo'lmasa kerak. Shu hozirgi yoshlarimizga ibratda gapda bu. San'atning qaysi sohasida bo'lishdan qat'i nazar, albatta ustoz bo'lish kerak-da. Albatta. Mana ustozning sizga sharofati. Sharofati. Agar albatta. Agar shu Shuhratiga bo'lmaganda edi, siz Xudo biladi qaysi yo'lga kirardingiz va qaysi yo'l bilan ketardingiz. Sizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. To'g'ri yo'lni ko'rsatdilar. Bu gapingiz juda ham to'g'ri. Shunday bir ustozning yo bo'lmasa o'zingiz aytgandek 4-5 ta ko'ylagini ortiq yetgan akaning yoki bir og'aning bundoq haligi bir samimiy bir nazari, diqqat e'tibori juda katta ahamiyatga ega ekanda. Juda katta. Hali bir maqol ham bor-ku, usta ko'rmagan har maqomga yo'rg'alar. Shu har maqomga yo'rg'alashga qo'ymadilar Shuhrat aka bizni. Men o'sha o'qishni Moskvadagi o'qishni bitirib kelishim ham biroz qiyin bo'ldi moddiy tomonlardan. Shunga qaramasdan biron marta bizni nazardan chetda tutganlari yo'q. Moskvadan kelgan kunlarimda bizni bu yoshlar gazetamizda ham bir yarim sahifa mening she'rlarimni tanishtirish ma'nosida Shuhrat akamning oq yo'l emas, xayrli yo'l sarlavha bilan mening she'rlarimni chiqarganlari esimda.
mana yaxshi gaplar bo'ldi. Shuhrat domlaning masalan bitta eshitirishda yoki bitta suhbatda hamma ijodini qamrab olish nazarimda qiyin. Biz o'sha qo'shiqlarga ko'proq e'tibor qilyapmiz, chunki bu eshitirishimiz bevosita musiqiy tomondan yondashilgan. Endi mana shu bir ijodkorni to'la bir eshituvchilarimizga tasavvur qilish uchun Shuhrat domlaning o'sha prozasi, ya'ni nasri haqida ham o'z fikrlaringizni bayon etsangiz. Men boya gapni boshlaganimdek, urushning boyoq oxirgi yillarda frontdan yarador bo'lib qaytgan Shuhrat boshqa birorta yumush bilan shug'ullanishi mumkin emas edi. Tabiblar, vrachlar unga faqat dam olishni, asablariga xordiq berishni iltimos qilishgan edi. Shunda Shuhrat yana boya aytganimdek, yotib, miriqib o'qidi. Balzaklarni o'qidi, Mopassanlarni o'qidi, Tolstoylarni o'qidi, Oybeklarni, Abdulla Qodiriylarni, Qahhorlarni o'qidi. Shunda o'zida boshdan kechirganlarni roman tarzida yozish istagi paydo bo'ldi. Shu tarzda u o'zining dastlabki romani Shinelli yillar degan roman yoza boshladi. Bu roman oxiriga yetayotgan paytda, ya'ni 40-yillarning oxirida 50-ci illərin başlarda esə başlayan qatıqan şamalı yana Şuhratını alıb getdi. O, frontda bolyan, Abdülqadirin əsərlərini oxuyan yazıçı sifətidə, yana ham özdə boy millətçilik duyğularını ifadələşi mümkün dedigən ayıb ilə qamaq qalındı. Şunaki o bir müncə fırsat qamoqda yashadi va qamoq qolingan paytda uning yozib tugatishga ulgurgan Shinelli yillar romani ham olib ketilgan edi. Oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, qatorni to'lqini biroz tinchigandan keyin Shuhrat ham sog'-omon yurtiga, farzandlari bag'riga, oilasi bag'riga qaytdi. Lekin uning yozib katta qilgan o'sha to'ng'ich farzandi Shinelli yillar romani o'sha lagerlarning arxivlarida qolib ketgan edi. U yana boshqa ming asob bilan yana shu romanni tiklashga, yana shu romanni boshidan oxirigacha o'zining xayolidan o'tkazishga, qayta jonlantirishga harakat etdi va undagi iroda shu narsani katta muvaffaqiyat bilan bajarish imkoniyatini berdi. Roman tez kunlarda o'zbek va rus tillarida nashr etildi. O'zining navbatdagi oltin zanglamas, jannat qidirganlar singari romanlarni yaratdi. Siz hurmatli radio tinglovchilar, yaxshi bilasiz, bu keyingi yillarda Usmon Nosir singari shoirlarni yaqindan bilgan, ularning navbatdagi boy asarlarini, boy hayot yo'llarini ham kuzatgan kishilar nihoyatda kam qolgan. Mana shunday kam qolgan kishilardan biri Shuhrat domla bo'lib, u menga Usmon Nosir hayot bilan bog'liq juda qimmatli ma'lumotlarni bergan va men buning uchun hozir ham g'oyibona u kishiga o'zimni samimiy minnatdorchiligimni izhor qilgim keladi. Quyidagi satrlarni xuddi uning og'zidan eshitgandek bo'laman. Bir og'iz so'z bilan shoir ko'ngli shom, bir og'iz shirin so'z joniga malham, ba'zida ko'nglini yayratsa ilhom, ba'zida tig' bo'lib botada mahkam. 1995 yili nihoyat o'sha mutxish tun Shuhrat akaning chaqnoq ko'zlariga qo'ndi. Uning yuragidagi porloq tuyg'ularga qora pardasini tashladi. Shuhrat aka shu qop-qora tunning orqasida qoldi. Lekin uning so'lim she'rlari, umrboqiy romanlari, so'lmas chiroqlar kabi har bir xonadonda, adabiyotimizning har bir muxlisi qalbida tillarang jilvalarini taratib turishiga imonim komil.